Men kontrakt adı, xohlagan narsani yoz, o'zing xohlagan. Men roziman deganlar, trener xohlamayapsan, tayyor emassan, hali ko'p o'ynamagansan deyishdi. Aytdilar, Karlench bolani o'zi hamma narsani biladi. Nimaga bola jim turgani menga qiziq deb aytibdilar. Men hech qachon jim turmaganman. Просто mendan hech kim so'ramagan bu narsalarni. Agar gapirishim kerak bo'lsa aytaveraman. Abramov aytgan, buzolmaysan deganlar. Kontraktingni o'qib ko'r, 1,5 million dollarmi shtrafi bor deganlar. Bu bunyodkor uchun judayam foydali transfer bo'ladi deyishdi. Tezroq ket, bo'ldi, yo'qol. Va'dam bajardim aka, endi mani ruxsatimni bering dedim. Haqiqatdan o'zim sezganman kuchim yetmayotganligini. Kimdir seni yiqitsa ham aniq yiqitadi. Yutsang pul olasan, yutqizsang pul yutqizasan. Men bu vaziyatda qochib ketdimmi yo kamandamga yordam berib ketdim. Bo'ldi boshqa gaplar.